Vaaleyküm Esselam ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Mısır'da bir talip ölümü özlediler. Çüşleri de oyla azoları otoneleri bilen bir orolda belent imoranın içi de derizeden taşkarlar kurup duruyduğun cöyde ikenliklerini kurgeller. Otoları kasap eken şimdi çüşleri de kasap şey yıkılı utursalar otoları kırgak taraftan katta su tufanı kele yaptıken. Bu yiğit kitoblarni olib qochibdi tepa qismga imoratni. Ammo otalari bo'lsa ishini xavotir olib tashlab ketolmay g'arq bo'libdi. Bular esa tepa qismiga chiqib ketgan. Ikki xil ta'vil bor. Birinchisi haqiqiy. Hozir sohil tomondan katta to'fon kelyapti deyapsiz-ku. Misrga Izroil tomonidan katta hujum uyushtirilishlik rejasi bor izroilliklarni. Sohil tomon Misrda o'sha Izroil bo'ladi, o'sha sharqiy tomon, ya'ni. O'sha narsani ko'rilgan bo'lishi ham mumkin. Agar o'shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, endi mana bu yerda ish, kasb, hunar boshqa deb qolib ketadigan bo'lsa, o'sha vaziyatni ko'rgan sotingizda. Endi nima qochib ketish kerakmi o'shunaqa paytda degan savol tug'ilishi ham mumkin-da endi. Ya'ni bir Alloh asrasin, shuni yahudiylar hujum qilib qolsa qochib ketish kerakmi? Asli qochib ketilmaydi. Asli musulmonlar yurti hamma joyda musulmonlarni vatani bitta. Himoya qilib urushilinadi, lekin urushga imkon bo'lsa-da endi. Sizni qo'lingizga qurol-yarog' bersa, sizga hech kim qurol-yarog' bermasa, o'zingizni o'z o'limga tikib bermaysiz-ku. Unaqa paytda albatta qochilinadi. O'zingizga o'limga o'zini tikib ber demagan shariat insonga. Edo qilib hujum qilishlik uchun chekiniladi. O'shanaqa vaziyatda uy joyim, ishim deb qolib ketmang degani bu o'sha otangizga, ya'ni. Inson vafot etsa ham yaxshi o'zini niyatida vafot etish kerakda, shahidlik niyatida bir ish joyini boshqasin deb bir joyda o'tirib emas, ya'ni. Endi bu haqiqiy ko'rinishda bo'lsa deyapman. Agar endi tushingizda bir haqiqiy hujum emas, ma'naviy hujumlar deb tasavvur qilsak, tushdagi to'fon fitnalar bo'ladi. Siz fitnalardan qochgansiz. Endi tabiiyki dunyoni istagan odam, kasbim, uy joyim degan odam fitnaga tushib qoladi. Alloh Qur'onda aytgandek, "Aminhumma yaqulu zalli va la taftinni ala fil fitnati saqatu." Ulardan ba'zilar bor, "Izn bering menga, fitna qilmang meni" deydi. Ya'ni jihodga chaqirsangiz, o'zi fitnaga tushib bo'ldi degan. Ya'ni dunyoning ichida o'tirib. Mana shunaqa bo'lishi ham mumkin. Agar haqiqiy dinga xizmat qilish vaqti kelsa, o'sha paytda yo'q, meni uy joyim bor, kasb hunarim bor deb qolib ketsa bir inson ana shu to'fonga cho'kib ketdi degani, ya'ni fitnaga tushdi degani. Alloh alam.